Ko'rinayotgan bo'lsa, arilar to'liq o'tiribdi romkada. Arilar juda ham zo'r, Alnodir, ko'z tegmasin. Juda ham zo'r, juda ham zich. Arilar ancha ko'p yashaydi. Juda ham zo'r. Mana bu yerda ishchi arilar qanotini yelpib ko'rinayotgan bo'lsa, ichkariga havo haydayapti. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, mana havo haydayapti. Bu ichkarida temperatura yashil isib ketgan holatda ishchi arilar shunaqa qanoti bilan yelpib asalari uchib chiqadigan joyga, letoklarga turib olishadi-da, ichkariga havo haydashadi. Ichkarida temperatura isib ketganda. Mana ko'rayotganimizdek, ko'rinayotgan bo'lsa, bu yerda ham ishchi asalarilar qanoti bilan yelpib turibdi. Mana bu yoqda ham xuddi shunaqa holat. Qolgan yashillarda ham xuddi shunaqa holat mana. Uya isib ketganda ishchi arilar shunaqa havo yelpib turadi. Ichkariga ko'rinayotgan bo'lsa, mana qanoti bilan yelpib turibdi mana. Tabiat juda ham zo'r tabiat. Ob-havo juda ham zo'r.